Xalqim, mendan ko'p so'radingizlar 3 xonali kvartirani. Короче, дом da gazi bor, тёплый пол bo'lgan, liftli дом da, 6 etajda. Bunga hozir обзор etib beraman. Oylik kafil shart emas. Boshlang'ich to'lovi xohlasangizda 50 million so'm, xohlasangizda 100 million so'm, xohlasangizda 200 million so'm to'lasangiz bo'ladi. O'zi 94 37 kvadrat berimiz, переходка miz. Sizlar boshda bir qator tushuntirib o'tayin. 50 million so'm bilan где-то bir 9,5-10 million atrofida chiqadi, chunki 95 kvadrat salkam. 200 million to'lasangizda 5-5,5 million so'm atrofida chiqadi. 100 million so'm to'lasangizda 6,5-7 million so'm atrofida chiqadi. Обзор etib beraman, bir ko'ringlar. Joy стоящий, pulini beramiz, yana переходка miz, beramiz санузел. Berimiz tualetimiz отдельный. Berimiz dalanimiz, o'tirsa bo'ladi. Чётко etib. Bir remont etsangizda, xudo xohlasa, чётко bo'lib ketadi. Berimiz xohlasangizlar zal, xohlasangizlar спальня etsangiz bo'ladi. Hamma xonasida oynasi bor, yoq tushib turibdi. Berimiz yana bir ulug' xonamiz bana o'xshaydi. Bu yerni ham xohlasangizlar zal, xohlasangizlar спальня, bu yerni спальня etsangizlar, ishni ochib qo'yaverasiz, shamol kelib turadi. Endi hozir ko'pincha mehmon kutishlar ham bo'lib turibdi-ku, odasam. Restoranda bo'lib turibdi. Xohlasangizlar bu yerni спальня etsangiz zo'r. Berimiz bir детский xonamiz. Ana. Тёплый пол bo'lgan. Короче, дом da. Berimiz oshxonamiz. Bu yerda yeb ichib o'tirib, mana. Berimiz oshxonamiz bo'ladi. Yana тёплый пол ni ko'rsatib o'taman. Bunda gaz ham bo'rak qo'yib turadi, chang bo'lmasinda. Котёл qo'ysangizlar ham bo'ladi. Yana. Shunda esa bunda счётчик lar ham baylansiz, gap to'kdanmi o'zi. Oylik to'lovini aytdim. Xohlasangiz 50 million so'm bilan 9,5-10 million atrofida, xohlasangiz 200 million so'm berasizlar, 5-5,5 million so'm atrofida bo'ladi. Nomerimiz 87lik 607 87 87. Shundan nomerlarni pastda qoldirib o'taman yozib, yodda qolmon uchun. 998 87 607 87 87 desangizda chiqadi. Imo, Telegram, WhatsApp, Max hammasi bor. Kimga 3 xonali kvartira kerak bo'lgan bo'lsa, xudo xohlasa xabarlashaverasizlar. 2 xonalimi, 1 xonalimi, под ключ mi, под ключ ham chiqarib berdim. Zo'r joylarni chiqarib turibman, faqat подписка bo'lish yoddan chiqmasin. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.